Assalomu alaykum, ahli TikTok. Mana bu lustralar kimga kerak bo'lsa, nomerlarimizni ekranda qoldiramiz. Tayyorlab nima qilamizda. Доставка xizmatlarimiz ham bor. Kelishilgan nimada narxlarda. Joyiga qarab. 1,60 2,5 metrligi. Bu 1,60lik ha? Nosi 2,5 metrligi. Va 2,5 ha. Bundan kattasini joyiga borib qilamiz. Buni olib bo'lmaydi, yo'lda buziladi. Svitlarni keyin svitlar nima bo'ladi? Svitlarning joyi bor ekan. Mana shu yerlardan просто shuni qatiriladi, tamom, katta саморез bilan. Mana shu yerdan balandga o'zi shundan qistiriladi. Shundan keyin shu Turigan yerga svit ustiga. Qo'yib qo'yamiz. Mana bu yerda sviti bor. Ha, svit bular, ha, bular qo'yilgan. Mana shunday olinadi. Mana shu ikkidan qatiriladi, tamom. Bunalardan ham katta. Adres qayerda adres keyin? Adresimiz Noyay Xuroson Uyali. Yo'q. Qaysi bu yeriga. Ha, nasibsa bu uchtasini nima ketyapti? Kolobga ketyapti. Ha, bu Kolobga доставка bo'ladi. O'zlari olib ketadi buni. Без доставка. Ha, доставка sini ham kelishsa bo'ladi. Доставка olib borib beramiz, xizmatimiz bor. Ha, hay bu. Agar nima bo'lsa, narx kelishsak.